Assalomu alaykum. San bilan telefonda gaplashganmanmi? Xursandman. Telefoningni ber. Oling qo'lingizni. Bermayman telefonimni. O'zi qaysi rasm video aytayotganingizni tushunmayapman. Tushunmayotgan bo'lsang, hozir bitta joyga olib boraman. Chiroyli qilib tushuntirib qo'yamiz. A biz bormaymiz. O jonim, Qayerdasiz o'zi? Boya bitta cho'rt bolalar bilan urushib ketuvdik. O'shalarni kutyapman. Balki borarmiz. Xo'p bo'ladi. Eh, tushirlari, xo'jayinni oldiga tez borishim kerak ekan. Voy. Voy. Bo'pti, bora qol.